Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshlangilaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Sizlar bilan Shardam qidim. Men Kamina Bobur ekanman. Xudo xolasa sizlarga Yangiariq tumani hokimiyatning orqa tomonida ko'pchilik biladi, Sara Domba yurtimizning shuni 4-etajida 2 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Dokumentida muammosi yo'q dedilar. 55 kvadrat dedilar. Bemalol tekshirib ayt qilaverasiz. Mashina uchun parkovkadan muammosi yo'q. Xudo xolasa yurtimizning eski floshatkalar ham bor. Domimizning orqa tarafida bozor ham yaqin, bog'cham bor. Hozir yaqindan ko'rsatamiz. Girganingiz shu chap tomonda, ya'ni o'ng tomonda bo'ladi ekan. Qaranglar. Bozorning ko'rinishi. Gittigacha yaqindan ko'rsatamiz. Do'stlar, xudo xolasa 4-etajga chiqdik. Yurtimizning ish kvartiramiz sotiladi ekan. Ajoyib eshiklar qo'yilgan. Yurtimizning glazokli ichki tarafini ko'rsatamiz. Bismillah. Girganimizda перевозчик uchun место bo'ladi ekan. Fonda xudo xolasa tayyor kelib yashashga tayyor bo'ladi. Bu tarafda spальня, kuxnya, zal и sanuzel. Bu yerdan ketaveramiz. Xudo xolasa bu yerimizda yana kuxnyasi bo'ladi ekan. Fartuqlarni kafellar bosilgan, multifunksiyalar zola, gaz plita, холодильник, stendlik kotyoli bor. Xudo xolasa jaluzi pardalar qo'yilgan. Ichining narsalari garajda qoladi dedilar. Ekranda shu ekan telefon nomeri bo'ladi. Yanımız yana spalnyasi bo'ladi ekan, gilamlari döşalgan, xudo xolasa pardalari bor, yurtimizning fonda berimizdan. Tanishtiramiz. Egasi 55 kvadrat metrda tutgan, endi dokumentlarni ko'rib tekshirib xarid qilarsiz. Bu yerimiz zali bo'ladi ekan. Televizorlar qo'yilgan, jaluzi pardalari va batareyalari bor. Ko'rasizlar, xudo xolasa qarindosh tog'larga vaqti xolasida uvalib qo'yasizlar. Ustaram shot yutdi menimcha. Yana shuning ko'rinishida bo'lar ekan. Domimizning orqa tomonida bog'cha bo'ladi. Uni eslatib o'taylik. Bu tarafimizda esa sanuzel bo'ladi ekan do'stlar. Qaranglar, sanuzel bunisi kafe aytamiz. Dush oyatib zotilgan bo'ladi ekan borimiz. Menimcha yomon emas. Ichiriga ham shotchi xudo xolasa. 2 xonali 4-etajda bo'ladi. Bahosini keladigan bo'lsak, 200 million so'mda tutdilar, 100 million so'm krediti bor ekan. Agarda davom ettirish varianti ham bor ekan do'stlar, 200 million so'mni berasizlar, davom ettirishsa bo'ladi. Ekranda pramo degan nomeri variantlarni so'rab bilib olsangiz bo'ladi. Endi egasi naqdda tutdi, balkim so'rasangiz telefonga kelsangizda variant ham qilib berarlar. Yangiariq tumani, ya'ni hokimiyatning orqa tomonida bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling. Videoni shuning 2 xonali kvartira qarab kelganlar ulashib qo'yishdan chiqmagan.